Assalomu alaykum aziz obunachilar, yurtdoshlar. Mana bugun Samarqand viloyati Nurobod shahridamiz. Bu ko'rib turganingizdek, mashinamiz sotilar ekan. Hozir abzorini qilib ko'ramiz va narxlar bilan tanishtirib o'tamiz. Motor necha edi? Mana aziz obunachilar, motor holatlari, hozir egalari ham o'zi tushuntirib o'tadi. Motor o'ziniki? Ha, motor 06. 06 motor, ha. Состояниесі чөтке. Ha. Ишқайран өсіп кетмеген, яп яңғы. Motor qilingan? Yo'q. Yangi qilingan o'tiribdi, hali qilingani ham yo'q. Ha, bu benzinda? Ha, benzinda. Gaz o'rnatilmagan. Yo'q. Mana obunachilar, oldilarini ham yaxshilab ko'rsatib qo'yamiz. Aziz obunachilar, kraska qilingan deyapti. Bitta bagajdan tashqari ofshi kraska bo'lgan, yili 89. Hozir salon qismlarini ham ko'rsatib o'tamiz. Salonlar o'rta holatda, xudo xolasa hali ko'p xizmatingizni qiladi. Mana obunachilar, salon qismlari. Artik. Magnitofonlarimiz yo'q ekan. Orqa qismlari. Sedinkalar yaxshi holatda turibdi. Yurganini ham ko'rsatib qo'yamiz obunachilar, maniki. Qismlarni ko'rsatdik. Linonimlari bor. Qancha deyapsiz narxi? Narxi 20. Narx bo'lsa 18 daga beraman. Narx bo'lsa 18. 20 ga 10 million bersa boshiga. Ekipkaga 20 million deyilyapti. Boshiga 10 million, ha? Ha, boshiga 10 million bersa berib beraman. Ay, bu yangi kelishamiz 3 oy 4 oyga bo'lib berishga. Keyin ana bu dokumentini martgacha obishat qilaman. Hozir egasi bir joyda, o'zim ham kutib o'tiribman, chunki egasi martgacha o'zi obishat qilgan. Men buni o'zi yaqinda olganman, sotishim maqsadim o'zim boshqa dayib olishim kerak. Shunga срочно o'qib qoldik. Shunga bir sotaman deb ona qilib qoldim. Kelishamiz, agar kelaversin qan, telefonlashamiz. Mana obunachilar. Akamiz tushuntirib o'tdi, narx-navolar bilan. Ha, telefon orqali bog'lansangiz ham bo'ladi. Hozir telefon nomerlarini ayting. 93 579 31 13 nomerlarga obsenada ham qoldiramiz. Bemalol telefon qilib bog'lansangiz bo'ladi. Manzilni aytib o'tamiz. Samarqand viloyati Nurobod shahrining o'zidan. Sanamiz 27 yanvar, haftaning shanba kuni.